Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvining 14-chi soni va men Bobomurod Abdullayev. Yaqinda ta'sis etilgan Haqiqat va Taraqqiyot partiyasining 12 martga belgilangan yig'ilishini bir guruh bloger va ayollar buzganidan xabaringiz bor. Buzg'unchilik ishlarida bloger Shuhrat Musayev va fuqarolik jamiyati vakillarining oldingi tadbirlarini ham buzishga uringan 3 ayol o'ta faollik ko'rsatganini ham bilasiz. Fakt va fikrning bugungi ko'rsatuvida ruscha abom, ya'ni отдел баб особого назначения, o'zbekchasiga maxsus vazifali xotinlar bo'limi deb nomlangan. O'zimizning o'zbekchada londa qilib shahob, ya'ni shallaqi xotinlar brigadasi deb nomlangan maxsus guruhning tarixi, asosiy maqsad va vazifalari haqida so'z yuritamiz. Demak, shahoblar kimga xizmat qilishadi? Shallaqi xotinlar brigadasining tarixi o'tgan asrning boshiga Rossiyadagi bolsheviklar tarixiga borib taqaladi. Oqbosh shoni va muvaqqat rus hukumatini ag'darish uchun Lenin boshchiligidagi bolsheviklar bor kuchlarini ishga solishadi. Xususan qamoqdan chiqqan kriminal elementlarni, o'g'ri va qotillarni, fohisha va tovlamachilarni avval partiyaga, keyin esa partiyaning kuch ishlatar tizimlariga qabul qilishgan. Iqtidorda qolish va dahriy bolshevizm g'oyalarini majburan singdirish maqsadidagi Lenin va uning safdoshlariga arzimagan manfaat uchun, masalan, bir shisha aroq yoki 2 so'm pul uchun hech qanday jinoyatdan tap tortmaydigan nusxalar kerak edi. Bunday kadrlar tanqisligi bois bolsheviklar ommaviy qatag'on ishlariga hatto ayol jinoyatchilarni ham jalb qila boshlashgan. Qatag'onchi bolshevik ayollarining rahnamosi Rozaliya Zalkind zemlyachka bo'lgan. U 1876-yilda Ukrainada badavlat oilada tug'ilgan va Fransiyadagi Lyon universitetining tibbiyot fakultetini tugatgan. Rozaliya Zalkindning keyingi hayoti ushbu terrorist va shallaqi bolshevik odamlarni o'limdan saqlab qolishga emas, aksincha o'ldirishga o'chayotganini ko'rsatdi. 1920-24 yillarda Rozaliya Zalkind Qrim yarim orolida tatar musulmonlarni vahshiylarcha o'ldirib, Iblis xonim laqabini olgan. Rus tarixchilarining yozishicha, Zalkind zemlyachka Qrim tatarlarini o'ldirishda alohida vahshiylik namoyish etib, o'z o'ljalarining ko'zlarini o'yishdan, quloq, burun va lablarini kesishdan, muslimalarning ko'kraklarini kesib olishdan zavq olgan. Odam shaklidagi iblisning eng mashhur iborasi haq talab qilganlarga o'q ketkazishning keragi yo'q. Iloji bo'lsa ularni pichoq bilan nimtalab, iloji bo'lmasa suvga cho'ktirib o'ldirish kerak. Arzon jonivorlarga qimmat patronlarni ketkazish isrofgarchilik bo'ladi degan ibora. Qonxo'r Iosif Stalin davrida bunday kimsalar Lavrentiy Beriya boshchiligidagi NKVD saflariga, ya'ni ayollarni qamash, qiynash va otish ishlariga jalb qilinganlar. Ruscha obon, ya'ni отдел баб особого назначения, maxsus vazifali xotinlar bo'limi deyiladigan. Bizning tilimizda esa shahoblar, ya'ni shallaqi xotinlar brigadasining bugungi ma'nodagi tarixi keyinchalik. O'tgan asrning 70-chi yillarida SSSR rahbari Leonid Brejnev va KGB rahbari Yuriy Andropov davridan boshlanadi. Ma'naviyati va psixikasida nuqsonlari bor bunday mavjudotlar KGB va Ichki ishlar vazirligi saflarida buzg'unchilik ishlariga jalb qilinganlar. Masalan, josuslikda gumon qilingan xorijiy turistlar bilan ko'chada janjallashib, ularni avvaliga militsiyaxonaga, keyin esa KGB idorasiga topshirish ishlarida faol qatnashganlar. Bundan tashqari, shallaqi xotinlar brigadasi xorijlik nufuzli mehmonlarni, ayniqsa diplomatlarni yotoqqa jalb qilib, KGBning qo'liga topshirish bilan ham shug'ullanganlar. Mustaqil O'zbekistonning Milliy xavfsizlik xizmati, hozirgi Davlat xavfsizlik xizmati va Ichki ishlar vazirligi rejim
tanqidchilari, muxolifatchilar va huquqbonlarga qarshi shallaqi xotinlar brigadasini ishlatishdek jirkanch an'anani aynan sovet davridan meros qilib olishgan. Mustaqillik yillarida shallaqi xotinlar brigadasining fitnalari tufayli qanchadan qancha fuqarolarning yostig'i quritildi. Ulardan qanchalari qamoqlarga tashlandi. 2003-2005 yillarda bu ikki tashkilot o'zbek huquqbonlarining tadbirlarini aynan shallaqi xotinlar brigadasi yordamida buzar edi. Bir gal Toshkentdagi Paxtakor metrosi yonida prezident Islom Karimovning iste'fosini so'rab piket tashkil qilindi. Ana shu piket qatnashchilariga qarshi Zokir Almatov boshchiligidagi Ichki ishlar vazirligi shallaqi xotinlar brigadasini tashladi. Har bir xotinning qo'lida bo'yoq to'ldirilgan plastik idishlar bor edi. Ular plastik idishlardan piket qatnashchilariga qarab bo'yoq sepishdi va natijada piket qatnashchilari tarqalib ketishga majbur bo'lishgan edi. Boshqa safar Ozod dehqonlar partiyasi Toshkent shahar hokimiyati oldida piket uyushtirdi. Bu piket qatnashchilariga qarshi Milliy xavfsizlik xizmati va Ichki ishlar vazirligi shallaqi xotinlar brigadasining eng shallaqi qatlamini, ya'ni qo'lliqdagi eng arzon fohishalarni tashlagan edi. Mana shu yilning 12-mart kuni yangi O'zbekistonning yangi hukumati eski an'analar bo'yicha eski shahoblarni Haqiqat va taraqqiyot partiyasining yig'ilishini buzish uchun tashladi. Shallaqi xotinlar brigadasining oldi saflarida bloger Shuhrat Musayev juda ajralib turdi. Nima bo'lsa ham erkakda. Shallaqi xotinlar brigadalari muxolifat va fuqarolik jamiyati vakillarining tadbirlarini buza olmasligi uchun nima qilish kerak? Menimcha bunday vaziyatda pullik xizmat ko'rsatuvchi qo'riqlash firmalarini yarim kunga bo'lsa ham qo'riqlash xizmatiga chaqirish kerak. Agar buning ham imkoni bo'lmasa, partiya va fuqarolik jamiyati vakillari o'z tadbirlarini jamoatchilikka oshkor qilmasdan yopiq tarzda o'tkazib olishlari kerak. Ayollardan o'zining g'arazli past maqsadlari yo'lida foydalanadigan erkaklarga sutenyor, qo'shmachi deyishadi. Xuddi shu ishni xizmat, vazirlik va butun hukumat qilsa nima deyish kerak? Faktlarni o'rganing va fikr qiling.